Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz mavzusi tadqiqot usullari deb nomlanadi. Bugungi darsimiz rejasi bilan tanishing. Bugun biz iqtisodiy geografiyada tadqiqot usullarini qo'llanilishi, iqtisodiy va sotsial geografiyada voqea hodisalarini bilishning an'anaviy va maxsus usullari, tarixiylik, geografik taqqoslash, adabiyotlarni o'rganish, statistika, kartografik va boshqa usullar haqida to'xtalamiz. Ma'lumki, har bir fan o'zining ilmiy tadqiqot obyekti va predmeti, qonuniyat va tushunchalari, tamoyillari, metodlariga ega. Iqtisodiy geografiya tadqiqotlarining obyekti rang-barangligi bilan alohida ajralib turadi. Bu esa tadqiqotchilar o'rganilayotgan voqea hodisalarining mazmun-mohiyati, tadrijiy rivojlanishini tadqiq qilishda iqtisodiy geografiya tadqiqotlarining metodologik asoslarini chuqur o'rganishni talab etadi. Bunda geograf tadqiqotchi uchun real voqelikni tadqiq qilishni quyidagi yo'llari mavjud. Jarayon va hodisalarni kuzatish va o'lchash, tadqiqot obyektini klassifikatsiyalash, ilmiy tilni yaratish, yangi tamoyillar qonuniyatlarini ochish, qo'yilgan muammoni hal qilish va olingan natijalarni amaliyotda qo'llash yo'llarini aniqlash. Tadqiqot usullarining xususiyatiga ko'ra umumiy, an'anaviy va maxsus guruhlarga ajratish mumkin. Zamonaviy geografiya tadqiqotlarida quyidagi usullardan keng foydalaniladi va biz bu haqida birma-bir to'xtalamiz. Hududiy tahlil usuli iqtisodiy geografiya tadqiqotlarida muhim o'rin tutadi. Uning uchun hududiylik, majmualiylik tamoyillari xos. Iqtisodiy geografiya tadqiqotlarida hududiy yondashuv tarmoq yondashuvi bilan bog'liqdir. Tarmoq yondashuvining ikki turi ajratiladi. Bunda biror bir tarmoqni rayon yoki mamlakat miqyosida o'rganish tor tarmoq yondashuv bo'lsa, bir necha rayonlar xo'jaligining tarmoqlar tarkibini qiyosiy o'rganish tarmoqlar aro yondashuv hisoblanadi. Tarixiy usuldan biz hududiy ijtimoiy-iqtisodiy tizimlar, ularning shakllanishi, rivojlanish jarayonlarini muayyan vaqt davomida tadqiq qilishda foydalanamiz. Hududiy ijtimoiy-iqtisodiy tizimlarga siz yaxshi bilasiz, bunga aholi punktlari, agglomeratsiyalar, aholi, iqtisodiyot va uning tarmoqlari, hududiy majmualar, transport, infrastruktura va boshqalarni kiritishimiz mumkin. Umuman tarixiy usul yordamida quyidagi savollarga javob olishimiz mumkin. Bunda muayyan hudud iqtisodiyotining davriy o'zgarishlarini, aholi uning joylashuv tizimidagi o'zgarishlarini, hududlarni xo'jalikda foydalanish darajasidagi o'zgarishlarni aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Geografik tadqiqotlarda geografik qiyoslash usulidan keng foydalaniladi. U orqali rayon, shahar va mamlakatlar xo'jaligi, aholisi va boshqa ko'rsatkichlari bo'yicha o'zaro taqqoslanadi. Shuningdek, o'ziga xos xususiyatlari aniqlanadi. Taqqoslashning ikki hududiy, ma'lum bir hududda yoki ma'lum bir vaqtda taqqoslash ishlari amalga oshiriladi. Asosan iqtisodiy va ijtimoiy geografiyaga xizmat qiluvchi metodlarga statistika metodi kiradi. Statistik usuli yordamida tadqiqot doirasidagi barcha ma'lumotlarni turli manbalardan to'plash, ularni umumlashtirish, qayta ishlash va tahlil etish kabi murakkab jarayonlarni o'z qamroviga oladi. Statistika matematika fani bilan birgalikda ko'pincha qo'llaniladi, shuning uchun mazkur usulni ba'zan statistika matematika usuli ham deyishadi. Geografik tadqiqotlarda kartografiya usulining ahamiyati katta. Uning o'ziga xos xususiyati kartani bir vaqtni o'zida ham tadqiqot vositasi, ham tadqiqotning natijasi bo'lishi bilan bog'liqdir. Kartografik usul bevosita 4 bosqichda amalga oshiriladi. Bunda ma'lumotni qabul qilish, ma'lumotni qayta ishlash va karta tuzish, kartani tahlil qilish, olingan ma'lumotlardan xulosa, tavsiya va prognozlarni ishlab chiqishda foydalanish mumkin bo'ladi. Kuzatuv metodi ham geografiya uchun an'anaviy ahamiyatga ega. Chunki geografiyani bevosita ko'rish, kuzatish, jonli mushohada yuritish, tasavvur qilish orqali o'rganish mumkin. Shuning uchun ham fakultetimiz o'quv jarayonida dala amaliy mashg'ulotlariga katta o'rin ajratiladi. Vizual usulda turli xil ekspeditsiyalar vositasi bilan obyekt, qishloq xo'jaligi, shahar, sanoat korxonasi va qishloq joylar yaqindan o'rganiladi. Fanimizda xususan aholining yashash sharoitlari, turmush tarzi, sotsial va ekologik muammolarni tadqiq etishda, haqqoniy baholashda sotsiologik usuldan keng foydalaniladi. Anketa so'rovi usulidan tadqiqot doirasida ma'lumotlar yetishmagan holatda,
o'rganilayotgan voqea-hodisalar bo'yicha muayyan aholi guruhi fikrini bilish yoki tadqiqot natijalarini mustahkamlash talab etilganda foydalaniladi. Anketa so'rov usuli suhbat, intervyu va anketa savollarga javob berish orqali amalga oshiriladi. Shu o'rinda adabiyotlar bilan ishlash usuliga to'xtalish joiz. Adabiyotlar bilan ishlash usulidan har bir tadqiqotchi yoki talaba keng foydalanadi, chunki ular mavzuga doir barcha adabiyotlarni chuqur o'rganishi va boshqa tadqiqotchilarni, olimlarni tajribalaridan foydalanishi, ularni ishlarini takrorlamagan holda yangiliklar kiritishi kerak bo'ladi. So'nggi yillarda an'anaviy usullar bilan bir qatorda yangi geografik axborot tizimlari, Delphi, SWOT tahlil, klaster singari usullardan ham keng foydalanilmoqda. Geografik axborot tizimlari yordamida tabiiy resurslarni boshqarish, demografik jarayonlarni o'rganish, aholiga xizmat ko'rsatish sohalarining joylashuvi, transport va boshqa hududiy masalalarni yechimini topish mumkin. Shu bilan birgalikda SWOT tahlil usulidan ham keng foydalanilmoqda. U hududni kuchli, zaif, imkoniyat va tahdid tomonlarini aniqlashni nazarda tutadi. Mazkur usulni tahlil tashxis usuli ham deb aytish mumkin. Shunday qilib, iqtisodiy va ijtimoiy geografik tadqiqotlarni bajarishda turli xil usul va vositalardan foydalaniladi. Tadqiqotchidan esa albatta ana shu metodlarni o'zini oldiga qo'ygan maqsad va vazifalari doirasida to'g'ri va samarali qo'llash talab etiladi. Faqat bu o'rinda birgina usuldan foydalanish kifoya qilmaydi. Shuning uchun ular birgalikda qo'llanilsa katta ijobiy samara beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.